Ushbu video kelajakda katta biznesmen bo'lishni orzu qilganlar va hozirgi kunda o'z biznesiga ega insonlar uchun, demak, diqqat qilamiz. Xo'p, fuqaro 2 yildan buyon oilaviy korxona tashkil etgan holda tadbirkorlik faoliyatini shug'ullanib kelyaptilar ekan. Demak, oilaviy korxona uning yashash manzilida joylashganligi sababli yashash uyiga ulangan elektr energiyasi, suv, gazdan tadbirkorlik faoliyatini yuritishda ham foydalanib kelayotgan ekanlar. Bunda kommunal xizmatlar uchun to'lovlarni qanday tariflar asosida amalga oshirilishi yuzasidan huquqiy tushuntirish so'ragan ekanlar. Ya'ni oilaviy korxona tashkil etgan holda faoliyat yuritmoqdalar. Albatta, oilaviy korxona qaysi sektor bilan shug'ullanganda kommunal to'lovlar bo'ladi. Xo'p, o'sha elektr energiyasi, gaz, suv va boshqa xizmatlardan foydalanishga to'g'ri keladi. Savolning qisqacha mazmuni shundan iboratki, o'sha oilaviy korxona xizmat yuritishi davomida o'sha sarf xarajat qilingan elektr, gaz, suv va shunga o'xshagan kommunal xizmatlar uchun to'lov qanday tartibda bo'ladi? Demak, ushbu savolga O'zbekiston Respublikasining 2012-yil 26-aprelda qabul qilingan 327-sonli qonun, ya'ni oilaviy tadbirkorlik to'g'risidagi qonuniga asoslangan holda javob beramiz. Demak, javob: oilaviy korxona turar joydan bir vaqtning o'zida unda istiqomat qilingan holda tovarlar ishlab chiqarish, ishlar bajarish, xizmat ko'rsatish uchun foydalangan taqdirda kommunal infratuzilma xizmatlari, elektr energiyasi, suv ta'minoti, kanalizatsiya, gaz ta'minoti, issiqlik ta'minoti haqqini to'lash aholi uchun belgilangan tarif stavkalari bo'yicha va shartlar asosida amalga oshiriladi. Ya'ni bundan kelib chiqadiki, o'sha oilaviy korxonasi bor tadbirkorlarimiz ushbu vaziyatda to'lov, ya'ni kommunal to'lovlarni xuddi o'sha aholi bilan bir xil tarzda to'lashlari lozim bo'ladi. Video sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, like bosib kanalimizga a'zo bo'ling va savollaringizni kommentda yozib qoldiring.